G'ulomjon Yoqubovni xonadonlariga keldik, azizlarim. Hozir kiramiz, mana ko'ramiz. Qani, yuringlarchi, bir sizlarga bir ko'rsatib qo'yay deydi-yu. Qani? Qani, Ravshanxon aka, mumkinmi? Mana G'ulomjon Yoqub xonadoniga keldik, o'rtoqlar. Qani, bismillah. Rahmonir Rahim. Hormayli yigitlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Charchamasdan. Hozir yashagim kelar, a? E, qoyilman. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Boringlarga shukur. Tuzukmisiz? Qani yuringlar. O'tkir hoja. Qani. Yuringlarchi, azizlarim. Mana. Полный обзор qilaverasiz. Mana. Mana G'ulomjon Yoqub xonadonlari, azizlar, ko'ryapsizlar mana. O'rtoqlar, bu sanatoriya, profilaktoriya bo'lib yotibdi, azizlarim. Mana ko'ryapsizlarmi? Ha! Hadi okey. Barakalla. Assalomu alaykum. Doda yaxshi. Muzaffar yaxshi. Assalomu alaykum. Sog'liqlaring yaxshi. Botir aka. Yaxshi.